2200 ga bitadimi? Hozir 100 bilan bitamsan, ha dedingiz. 200 bilan bo'lasiz. 90 lik. Bitirib yuborasiz, ha? 2200 naqd pul olib kelsa sotasizmi? Sotamiz. Kamchiligi yo'q-a? 6-2. Ye. 66 ga beramiz. Ha, tushib berasiz, telefon qilishadi. Bir ish qo'yasi bo'ladi aka buni ham. 2000 puli borga 4000 dollar beradi, kamini berasiz, sizdachiga 1000 dollar qaytib berasiz, ha? Ha, unga xolos. 2010-yilda ishlab chiqarilgan mana. Toshkent Motorsda juda katta yangilik. Bundan tashqari Toshkent Motorsda mikroavtobuslardan Jaksanra 21 o'rindiqli zavodskoy gaz va benzinlik, Jak Vitor 13 o'rindiqli benzinlik, Jak M4 11 o'rindiqli va Jak M3 Plus 9 o'rindiqli benzin mikroavtobuslarimiz ham kirib kelgan. Batafsil ma'lumot olish uchun quyidagi raqamlarimizga bog'laning. Bundan tashqari salonda elektromobillarimiz ham mavjud, ularda ham katta skidkalar ketmoqda. Undan tashqari akalar, mana bu yerda ko'rasizlar, gurzovoy texnikalar, spes texnikalar so'raganlarga 8 metr 11, xolos 18 tonnali bo'lgan FAF, Chakman, Hova, Hova Vishka, dubl kabinali hamma texnikalar kirib keladi. 1.5 2000 pul bo'lsa variantga chiqa olasiz. 1.5 bo'lsa, ha? 1000 dollar puli borga kutib bera olasizmi, kelishib berasizmi? Bankga bera olasiz. Bankga bera olasiz. 1000 dollar pullaring bo'lsa, xolosalaring, bering, bir olidoq odam maza qilmasin aka. Bo'lsa berib yuboraman. Ha, berib yuboraman aka, 3.5 bo'lsa. Andijondan oldim deydi, maza qilib minish yuradi. 2012-yilda ishlab chiqarilgan Nexi 2 so'ragan kelarimiz bo'lsa, hurmatli obunachilar, barchaga assalomu alaykum. Andijon mashina bozoridamiz. Nexi 2 Nexia 1lardan so'raganlar bo'lsa, mana akalar, Nexi 2 Nexia 1lardan Andijon mashina bozoridan sizlarga ko'rsatib o'tayapman. Qanaqasidan kerak bo'lsa, zo'rlaridan, nima deydi, rabochiy, arzonidan so'raganlar bo'lsa, mana shu qismda ko'rishlari mumkin. Andijon bilan Qo'qonda, Farg'onada narxini solishtirib olaverasizlar. Qanaqa mashina kelsa, kommentariyaga yozinglar akalar. Like'ni bosinglar, biz ko'proq yengil mashinalardan ham ko'rsatib o'taman. Soat 2 bo'lyapti akalar. 2 bo'lishiga qat'iy nazar. To'g'risi bozorga o'zim ham birda keldim. Abitda kelib, mana sizlarga syomka qilib ketay deb keldim akalar. Faqat like bosib turinglar, mehnatimiz qadriga. Sog' bo'linglar. Polvon marojna qancha? Tursinlar. 5000 so'm. Tekinga bermaysanmi? Yo'q. Yo, menga emas. Tekinga ham berib turasanmi deb? Berib turasanmi? Ha, mana deysiz. Yo'q. Tanlashda adashmang. 10 yillik tajribaga ega bo'lgan Sog' savdo internet magazini siz uchun sifatli, tabiiy va sinovdan o'tgan mahsulotlarni tavsiya etadi. Bizda faqat erkaklar uchun emas, ayollar uchun ham mahsulotlar mavjud. Yuzdagi qora dog'lar, ajinlar, sepkillar, miyoma, kista, immunitetning tushib ketishi, semizlik, sochlarni har taraganda to'kilishi hamda kam quvvatlilik kabi kasalliklarga duch kelishadi. Yuqorida keltirilgan kasalliklarga bizda 100% tabiiy va sifatli mahsulotlar mavjud. Moskva hamda Sankt-Peterburg shaharlariga metrogacha 1 soatda yetkazamiz. O'zbekiston ichida 1 kunda yetkazib berish xizmati ham mavjud. 2012-yilda ishlab chiqarilgan Nexi 2 so'ragan kelarimiz bo'lsa, Donsa aka, aka. Ishlaydimi? Kansamer remeyn novargan. Ishlamaydi. Ishlamaydi. Xo'p, metan qo'yilgan 100 talik, ha? Oldi orqa butunmi? Kraskasi bor ozgina, mana shu oldi adashmasam. Ikki tarafida ham bor, ikki kirillarda ham. Tekshirib olmaganman. Ha, ko'rib olmagan. Qanchadan beri minaman deysiz hozir? 3.5 yildan beri minaman, asakadan olganman mashinani. Ha, o'shandan beri nima hech narsa qilganingiz yo'q? 14 mi balonlar aka? Chihol, pollik, kondisioner, magnitofon, hamma yog'i bor. Atyorka bor, ha? Qo'shib berasiz ularni ham. Bo'ldi, orqasini oching aka. Ha, bu tumankalar, ha? Ha, shuni qo'yib qo'ygan ulgurman. Voy, bu zapchasi o'kib ketdi. Kulich pulich hamma yog'i bor, ha? Bo'ldi. 100 talikmi temir? 100 talik temir balon. Gap yo'q. Qozonlari yaxshi aka, chirib qolmagan. Yo'q. Bo'ldi, kraska bor ekan, ha? Qo'shtirdi ham bor ekan. Shuni olganman, to'g'risi. Bo'ldi aka. Shunday pul bo'lgan, barakaga shunday olib ketaverganman. Endi olidaxon inson bo'lsa, albatta ustangiz bilan kelib, bir ko'rsatib olaverasizlar, bir ko'ngil xotirjam bo'ladi. Nima deysiz aka? Boshqa rasxot yo'q. Yo'q. Motor qilmaydi. Yo'q, qilmaydi. Karobka yaxshi. Karobka. Hadovlari yaxshi, ha? Qancha so'rayapsiz aka? Aka 4.5 deyapman aka. 3.5 ga beraman deydi. Chipchi yog'i. Naqqa berib yuborasizmi 3.5 ga? Bering, bir olidoq odam maza qilmasin aka. Bo'lsa berib yuboraman. Ha, berib yuboraman aka, 3.5 bo'lsa. Andijondan oldim deydi, maza qilib minish yuradi. Telefon qilasizmi? Telefon nomeringiz? 93lik. 630. 00. 66 raqamiga chiqaverasizlar akalar, mana Dons. Albatta. Kelishtirib beradi mana akamiz. Bo'lardi aka, bozorni bersin.
2009 ham bor akalar. Nexia 2 ni. Sons bu, ha? Tramvilyor akalar. Metani bor. Prostoy gidralik. Prostoy. Lekin gidralik, ha, aka? Qizmaydi. Qizmaydi. Oldi orqa butun. Oldi orqa. Kraska? 12 kraska. Ha, yo'q. Bu nimalar butunmi? Almashgan. Almashganmi? Bo'ldi. Aytgan siz yaxshi, aka. Ha, Matiz pulga berib yuboraman deyapsan. E, gap yo'q mana akalar. Oldin konditsioneri ham bo'lgan ekan buni, aka. Ha, tug'ilganda. Mana akalar, ko'ringlar. Kraska bor endi. Hamma yoqda kraska bor demayman, lekin kelib bir ko'rsatib olsangiz bo'ladi. Bor joyini ko'rsatib o'tib ketyapmiz. Akamiz o'zi aytayapti. Metan. Tagi shunga bo'lgan ekan. O'shab tursangiz aka, bitta tagini ko'rsatib olaman. Mehr talab, mashina. Ha, bo'pti. Mehr talab. Metanda qancha yuribdi aka? 300 ga yaqin yuradi. 100 talikda, ha? Ha, 100 talikda. 300 km ga yaqin yuradi aka. Damlida ko'proq. Damlida ko'proq. Bakalashga bor ekan. Bakalashgani ham chiqarib yubordik. Ishda ham bo'lgan. Xo'p, nechi pul? Matiz puliga berib yuboraman deyapsiz. 2300 dan tushib. 3300 dan tushib berasiz. Bir 2700 naq pul bersa kelishib yuboraman. Kelishib yuboraman, ha? 3000 dan tushib beraverasiz. 3000 dan tushib beraverasiz. Bir 1000 dollar pul borga kutib bera olasizmi? Kelishib berasizmi? Bankga beraverasiz. Bankga beraverasiz. 1000 dollar pullaring bo'lsa, xolasalaring, 2700 plus minusi bor. Orqasini telefon qilsalaring, kelishtirib beraman deyapti. Olidaqon odamlar Afsona TV'dan ko'rdim deb chiqarasizlar. Telefon nomeringiz? 90. 90lik? 544. 544? 0022 raqamiga chiqishaveradi. 2004-yilda ishlab chiqarilgan. Bu ham sons, ha? Tramvilyor akalar, metani bor, oldi orqa butun. Butun. Almashmagan bu, ha? Mana o'zi to'r ekan. Ha, kaput krillovda bor xolos, kraskasi. Chig' o'tmaganmi? O'tmagan. O'tmagan, ha? Ikkovi ham sizniki bo'lsa, qaysi biri yumshoq aka? Bu yumshoq, ha? Yaxshiroq-da. Puli ham jinni balandroq. Buniki. Endi holatiga qarabdi, ha? U mashinangiz o'zi ancha mo'q qopdi-ku. Mehnat qilibdi-ku. 1500 puli borga variant qilib bera olamiz. Bo'ldi, 1000 dollarga, ha? Mana akalar. Orqasini cho'rasak, ha? Mana. Temir ekan akalar. Tagi shunki. Suv bor ekanda o'laysan. Butun. Mana. Luks. Endi Nexia 1 da o'ziga yarasha ishqbozi bo'ladi. O'shanaqa ishqbozi borlar uchun mana. Nexia 1 oldi orqa pechat. Oliy do'konlar bo'lsa, mashina turibdi Anjon bozorida. Xo'p, qancha qilib beramiz aka? 4300 kami bor. 4300 kami bor. 1500 2000 puli bo'lsa variantga chiqa olasiz. 1500 bo'lsa, ha? Qanchaga bermadingiz? 3700 qilib bermadim. 3700 dollar narx qilishni bermadingiz, ha? 1000 beraman. Naqqa to'riga, ha? A. Bo'lardi aka. Mana aziz obunachilar, qo'ng'iroq qilaverasizlar 1500 puli borlarga. Berib yuboraman deyapti. Telefon nomerimiz 90lik 544 0022 raqam chiqishaveradi. Ikkovga ham bitta nomer. Ha, ikkovga ham bitta nomer. Xo'p. Mana akalar. 2010. 2010-yilda ishlab chiqarilgan mana. Nexia 2 akalar. Buni ham ko'ringlarchi. Sons. Tramvilyor. Mana belgisi ham 10 akalar. Roli gidralik. Mana. Signalizatsiyasi ham bormi? Metan bor, ha? Metan. Metani bor ekan. Kraskasi nechi foiz buni, aka? Buni o'sha orqa bitta kirillovda bor. Bitta kirillovda bor, xolos, ha? Shilingan, pilingan joylari bor. Bor. Yurgani qancha buni? Kengindim, 530 ming. 530 ming yurgan. Rol qo'yilibdi. Multi rol qo'yilgan akalar, bez konditsionerli. Mana ko'ringlar. Chiqol pollik hamma yog'i bor akalar. Mana ko'rinishlari. Mashina mana shu yerda kraska bor ekan, ha? Bu yerda kraska bor. Aha. Kraskasi bor. Yangi poli qo'ydingizmi deyman, ha? Ha, qo'tib qo'ydik. Yangi solib qo'yibsiz, ha? Zapaskasi bor. Kuluch pul ishlaydi-da buni. Bor, ha? Bor. Kuluch pul ishlari ham bor ekan akalar.
Xullas arzon qilib berasizmi? Bo'ldi. Atina Farg'onadan keldim-da, syomka qilaman. Arzon qilib bering endi buni. Minisan endi. Rasamim deysiz shekillar buni. Qancha mindingiz? 5-6 yil. Ha, 5-6 yil bo'lsa, o'zi haqqingiz qolmabdi endi bunda uje. Nechi pul endi? 5 banki bor. Ha, xo'p. 4 million banki bor. Aha. Shuni to'lashi borsa bo'ldi, ha? To'lashi borsa 1800 pul esa beraman. Ha, sizga ham berish kerak hali. Qancha beradi? 1800. Kami bor. Ajitcha. 1000 beradi, shu bilan rachot aganda, ha? Xullas telefon qilsa kelishib olasiz, ha? Endi 30 million krediti bor ekan. Endi so'mga pichasizlar, dollarga pichasizlar kelishib olib. Mashinani mana holatini ko'rsatdim. Orqasida kraskasi bor ekan, lekin endi etpetida bo'lishi mumkin. Kelib ko'rib, minib ko'rsa, yurishlari qanaqa, tortishlari? Motorida haydovchilar yaxshimi? Motor bo'lgan. Bo'ldi. Telefon nomeri? 90lik. 173 27 27 63. 63 raqamiga chiqib turadi. Agar o'zingiz to'lab qo'ysangiz qancha beradi? O'zim to'lasam 4000 yetadi, hamma yo'q. 4000 dollar beradi, kamini berasiz, sizdachiga 1000 dollar qaytib berasiz, ha? Ha, u xolos. Aka, yo'qlaydi. Hop, buni yili nechchi edi aka? 6 aka. Nexia 1 mana 2006 yilda ishlab chiqarilgan. Kraskasi qanaqa aka buni? Bor, yo'q. Aytibizda kraska bor, ha? Bo'ldi. Shunga bo'lgan ekan mashina. Xo'p, chiqol polilari bor akalar mana. Kanisana ishlaydimi? Yo'q, yo'q. Ishlamaydi, ha? Kanisana ishlamaydi. Oldin ochib qo'ysak, orqani ham deb ochib oling ekan. Qayta ochib bilmadim men to'g'risi. Mana holat. Ha. Ochilmadi, ha, ochildi. I, ag'da ochib qo'ydingiz. Shu Nexia'ga tekkan kasalda bu. Ha. Nexia'ga tekkan kasal. Arqani oching desam, benzin bakni ochib yuborib. Nargil bosib qo'ydilar. Maylaki ochilmasa, turlab qo'yasiz. Bo'lardi. Xullas, mana shu mashina kerak. Kamchiligi yo'q aka, ha? Motorida ishi yo'qmi? Son siram bilan bu? Bo'ldi. 2006 mana aka. Rulla gidroka. Metan stanovka bo'lgan 100 talik, ha? Zapaska, bankarat, kuluch, puluch hamma yog'i bormi? Bor. Qancha so'rayapsiz? Endi buni banki bor, 2000 puli bor. Ha, sizgining ham banki bormi? 2000 puli borga? Banki qancha? 1800 hozir yopilish. Hozir yopilishi 1800 bilan yopiladi. Shunda qancha bo'ladi? 2000 puli bor, 1800 puli borga chiqadi. Xo'p, yo'q. Hozir mashina olaman desa, qancha pul berish kerak sizga? 1800. Shu bilan qolgani o'z kreditini yopib yuraveradi. Kredit 2000. 1800. 1800. U ham 1800, bu ham 1800. Siz yopib bersangiz. Yopib bersangiz, yopasiz. 1000. Qancha endi? 1000 dollarmi? Ha, endi so'rayapman-da aka, bozor-ku bu. Bir obunachilar xursand bo'lsin deng. Arzon qilib beraman afsonadan chiqsa deng aka. Bo'laveradimi aka? Kelishasiz-a? Bo'ldi. Telefon nomeringizni ayting, o'zingiz hali kreditini tushuntirasiz. 95lik. 95lik. 050. 00 bunda Telegram, WhatsApp degan narsalar bular bo'ladi, ha? Bo'ldi aka, bozoringiz bo'lsin. 2000 9-chi yil ishlab chiqarilgan. Epika so'ragan akalarimiz bo'lsa, o'zini motori bas, o'zga motor qo'yilgan. Mashina propanda. O'ziki chiqarilgan, olib tashlangan, ha? Motor. Olib tashlang. Bo'ldi. Yurishlar qanaqa aka? Hamma yo'q, joyida. Tortishlari yaxshimi? Ha. Bo'ldi. Kraskasichi? Kraskasi bor. Oldi. 10% 20% kraskasi bor. Bo'ldi, koja. Lekin bitta narsaga aytib o'tib ketaman, eng yumshoq mashina Epica bo'ladi, to'g'rimi? Faqatgina shu zapchas nimaroq. Endi motorni almashtirib qo'ydim deyapsiz-ku. Motorlar ham joyida. Ko'pchilik buni motoridan cho'chiydi-da, o'shancha aytayman. Mana shu yerda shilingan joy bor ekan-a. Bo'ldi, orqa ham gektar bu, ha? Qani ochinchi ekan, qayerdan ochiladi bu? Propan, nechtali bu? 35 ta 38 talik, ha? Yo'q. Ha. 48 talik. Ha? 48 talik. 62 talik. 62 talik buncha bo'lmaydi aka. 48 talik. 67 ta beka sig'maydi aka. 67 yozib qo'ydi. Qani 67 yozib qo'ygan. Yo'q, 48 talik bu. 48 talik. Assalomu alaykum. Alaykum. Keling endi aka, o'tib ko'ray. Kichkinagina yo, brat. Mana. Qancha so'rayapsiz aka buni? Bunaga naqd pul 7000 beramiz. Voy, kasal kametiring, brat. Olidoq odam, bo'lidoq oni qiling, kelsin olsin aka. Bozorlashib o'tirmasin. Qancha? 6 mi? Shtir. Yo'q, 6 bo'lmaydi. Bo'lmaydi. Qancha bersin? 6 2?
66 ga beramiz. Ha, tushib berasiz, telefon qilishadi. Bir ish qovozi bo'ladi aka buni ham. Bo'ldi. Motorni almashtirib qo'yibsiz-ku. Zapchastlari qanaqa endi buni, brat? Rasod pasod yo'q. Ha, rasod qilmaydi, ha? Sizlar vaziyatdan topiladi, buni muammosi yo'q. Muammosi yo'q. Telefon nomer 33lik. 33lik. Endiroq nomerni aytib ko'ring. 95. 95lik. 050. 050. 0014 raqamiga chiqib ko'rasizlar. Mana mashina, eng shirokiy mashina ham shu bo'lsa kerak menimcha. Yumshog'i ham shu. Ha, ya, uni bilamiz buni aka. Mana. Paytida endi eng qimmat mashina bo'lgan, endi mana 6600 bo'lsa beraman deyapti akalar, yepik ham. Ya, mana bo'lmasa. Aloqaga chiqib ko'rasizlar akalar. 99-yilda ishlab chiqarilgan, hurmatli obunachilar, Nexia 1 mana ko'ringlar. Turishi juda chiroyli ekan akalar mana. Endi bir olib o'g'am ijozimiz bo'lsa, telefon qilasizlar. Metlarda kraska bor ekan mana. Chiqoli, pulligi bor akalar, magnitofoni bor mana. Faqat olib o'g'am inson bo'lish kerak buni. Mana orqalari ham. Holati. Mana Olidoqon akalarimiz bo'lsa telefon qilinglar. Narxini kelishtirib beradi. Orqasini ochmadim. Mana. Sirochni sotishim kerak deyapti. Yonlarda kraskalar bor ekan. Tak. Mana motor. Bir tane bor. Mexanika ekan. Nechi pul bu? Aka, nechi pul? 3000 dollar. Kami bor, ha? Qancha qilishdi aka? 2100 qilishdimiki aka? Qancha endi? Bitadimi 100-150 bilan? 2200 ga bitadimi? Hozir 100 bilan bitamsan, ha dedingiz? 200 bilan bo'lsa. 90 lik. Bitirib borasan? 2200 naqd pul olib kelsa sotasizmi? Sotamiz. Kamchiligi yo'q aka? Yo'q. Damlab qo'yamiz ha uni? Ha, damlab. Bo'ldi, 90 lik. 211 57 77 raqamiga chiqib ko'rasizlar mana akalar. Xo'p, rahmatullo ekansizlar, ha? Mashaka.